Sirdaryo va Toshkent viloyati hamda poytaxtdagi maktablarda ta'lim tarbiya jarayonini yaxshilash yuzasidan bir qator oliy o'quv yurtlari tumanlardagi maktablarga biriktirilgan. Toshkent tibbiyot akademiyasi poytaxtimizdagi 3-tepa tumanida joylashgan 238-maktabda sport salomatlik garovi tadbirini tashkil etdi. Pedagoglarimizni pedagogik mahoratlarini oshirish, professor akademiklar bilan hamkorlik orqali ta'lim sifatini oshirishga hamda bitiruvchilar salmog'ini oliy ta'limga kirish ko'rsatkichlarini ko'tarishga qaratilgan. Mana shu hamkorlikning bugun 3-tepa tuman xalq ta'lim bo'limidagi 238-chi umumta'lim maktabida tashkil etilgan mana bu sport musobaqalarida ko'rishimiz mumkin. Rektor kubogi musobaqalari o'tkazilyapti. Bir necha yo'nalishlarda bu yerda futbol, voleybol, basketbol, badminton, shaxmat, shashka va boshqa musobaqalar o'tkazilmoqda. Bugungi kunda Toshkent tibbiyot akademiyasi hamda Toshkent shahar 3-tepa tumani xalq ta'limi tasarrufidagi 32 ta maktab bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Toshkent tibbiyot akademiyasi o'qituvchilari tomonidan ham o'quvchilarimiz ham fan o'qituvchilarimiz uchun seminarlar tashkil qilib borilmoqda. Bugungi kungacha Toshkent tibbiyot akademiyasi bilan yana fan to'garaklarini ham tashkil qildik. Bunda kimyo, biologiya faniga qiziqquvchan o'quvchilarni jamlagan holda kelajakda shifokor bo'lish niyatini bildirgan o'quvchilarimiz uchun alohida master darslar ham tashkil etildi. Bunda o'qituvchilar laboratoriya jihozlaridan foydalangan holda darslarini tashkil qilmoqdalar. Sport tadbirida bugun 3-4 sınıf o'quvchilarimizni 6-7-8 sınıf o'quvchilarimizni jalb qilingan. 238 maktabda o'zbek sportining yolqin yulduzlari Marat Kabayev, Oleg va Maksim Shatskiy, Yunon rum kurashidan Aram Vardanyan, kanoichimiz Nilufar Zokirova va Doniyor Nig'monov kabi qilichbozlarimiz tahsil olgan. Bugun ta'lim olayotgan o'quvchilar ham turli sport turlaridan shahar va respublika musobaqalarida ishtirok etishni boshlagan. 5-B sinfda o'qiyman. Badmintonga qatnashaman. Juda yaxshi badminton o'ynash. Sport shug'ullanish kerak. Nimaga yoqadi badminton? Badmintonda soreнованиеga chiqqanda prizli beradi. Sport shug'ullanamiz, kasal bo'lmash kerak. Men ismim Abdaliyeva Charoz, 7-B sinfda o'qiyman. Badminton bilan muntazam ravishda shug'ullanib kelaman. Badminton bilan shug'ullansa ham bir tarafdan bo'y o'sadi va qo'l mushaklarimiz ham yaxshi ishlay boshlaydi. Badminton bilan muntazam ravishda shug'ullangan odam hech ham kasal bo'lmaydi. Sog'lom bo'lib yuramiz. Sport bilan shug'ullansak. Chempionatda qatnashganmiz. Chempionatga ko'p boramiz. Chempionatda har xil prizlar, har xil sovg'alar, kuboklar berishadi. Chempionat bizga yoqadi. Chempionatda har xil mag'lubiyatlarga, ham g'olibliklarga ham uchraymiz. Men Polajon Mirsoxid 6B'da o'qiyman. Shu yaqinda bo'lib o'tgan musobaqada shaharda 2-chi o'rinni oldim. Men juda bundan xursandman. Badminton sog'liqqa yaxshi. Men Zafar Shamshod 3-C sinfda o'qiyman. Men bugun shashka bo'yicha musobaqaga keldim. Shashkadan hozir shashkadan uchta boshlayapman. 6-ta o'ynayman. 6-sini yutdim, 7-sini yutmoqdaman. Mening ustozimning ismi Jamila. U bizlarga matematika, ona tili darslaridan o'tadi. Bir xil paytda to'garaklarga ham borib turamiz. Asosiy maqsadimiz biz yoshlarimizni sport bilan shug'ullanayotganlar salmog'ini ko'tarishimiz hamda sportga bo'lgan qiziqishlarini yanada ko'tarishga xizmat qiladigan va yoshlarimizga alohida nima deydi, qiziqish uyg'otadigan shu sohada hamda sportning ayrim turlari bilan shug'ullanadigan yosh chempionlarimizga yana bir qiziqish beradigan, yana bir motivatsiya beradigan tadbir sifatida qabul qildik va bu hamkorlik doirasidagi tadbirlarimizdan biz hali yana uzoq yillar davom ettirib salmoqli natijalarni kutib qolamiz. Asosiysi bu kabi sport tadbirlari muntazam amalga oshiriladi. Maqsad esa o'quvchilarni jismonan va ma'nan yetuk inson etib tarbiyalash. Tajriba muvaffaqiyatli chiqishiga shubha yo'q. Tadbir yakunida g'olib va sovrindorlar eng faollarga esdalik sovg'alari taqdim etildi.